Oramizda shunday insonlar borki, ularni ko'rib hayotga bo'lgan ishonching, aniqrog'i yashashga bo'lgan ishonching ortadi. Ko'zguga qarab yaratganga tuganmas shukrlar aytasan kishi. Turfa olam, bugungi video roligida sizning e'tiboringizga sayyoramizdagi eng g'alati insonlar haqidagi qisqa ma'lumotlarini taqdim etadi. Marhamat, tomosha qiling. Kolumbiyaning poytaxti Bogota shahrida dunyodagi eng irodali kishilardan biri istiqomat qiladi. Uning ismi Suli Sangino bo'lib, u yaqinda 26 yoshga to'ldi. Suli yer yuzidagi eng noyob kasalliklardan biri, genetik kamchilik bilan dunyoga kelgan. Sulining qo'li va oyoqlari yo'q. U shunday tug'ilgan, ammo bu o'spirin sog'lom insonlar kabi hayotdan zavq olib yashashni yaxshi ko'radi. Suli Sangino rasm chizish va hatto internetda o'z blogiga ham ega. Bu qahramonimiz ham 26 yoshda. Ida Maybury Amerika Qo'shma Shtatlarining Missouri shtatida yashaydi. U raqs yo'nalishida buning qaysi raqsligini yaxshi bilasiz. O'ziga xos yo'nalish yaratdi. Biroq hali uning hamkasblari kamchilikni tashkil etadi. Bu qiz 118 kg og'irlikka ega bo'lishiga qaramay, xuddi shu vaznda siz ichingizdan o'ylayotgan raqslarni amalga oshirishni, aniqrog'i ehtirosga boy bo'lgan ushbu raqsni semizlar ham o'ynay olishini butun dunyoga isbotlash arafasida. Omad yor bo'lsin. O'zbek tilidagi matematik fokuslar va Lionel Messining shaxsiy avtomobillari haqidagi eng qiziq ma'lumotlarni siz ijtimoiy tarmoqdagi qiziqarli bilimlar olamini o'zida aks ettiruvchi qiziqarli TV kanalidan olishingiz mumkin. Kanalga obuna bo'ling, kanal bizning do'stimiz. Kanal manzili har safargiday yuqorida. Braziliya ham qiziq va antika insonlardan mustasno emas. Jolison Fernandes da Silva 29 yoshga to'lganda uning uzunligi 234 santimetrni tashkil etgan. U Braziliyaning sharqida joylashgan Paraiba shtatidan o'z sevgisini topdi. Evan Medeiros 150 santimetr uzunlikka ega bo'lishiga va bo'lajak turmush o'rtog'ining o'zidan 1 metr uzunligiga qaramay u bilan turmush qurdi. Hozirda yosh oila baxtli hayot kechirmoqda. Chemikat Charles limba raqsini eng pastda ijro etgan raqqosalardan biri sifatida emas, ushbu raqsni avtomobilni tagidan o'tish bilan ijro etgan uchun Guinnessning rekordlar kitobiga kirgan. Chemikat Charles ushbu raqsni avtomobil o't olib turgan paytda ijro etgan eng yosh sportchi hamdir. Melani Gaydes ismli model genetik xastalikka chalingandan keyin ham jurnallarda va televideniyada modalar namoyishida qatnashgan sayyoramizdagi yagona model sanaladi. U eng kam uchraydigan anomaliyani aks ettiruvchi, ya'ni sochsiz va tishsiz xastalik bilan kasallanadi. Shunday bo'lsa-da u ortga qarab qadam tashlamadi. Bugungi kunda model o'z faoliyatini yanada yirik kompaniyalar bilan shartnoma imzolagan holda davom ettirmoqda. Pixie Fox ham 26 yoshda. Ammo u 26 yoshlik bugungi qahramonlar ichida eng g'alatsi va eng ahmog'i desak to'g'ri bo'ladi. U o'zini multfilmlardagi qahramonlarga o'xshashi uchun o'zidagi 6 ta qovurg'asini operatsiya yordamida oldirib tashlagan ekan. Hozirgi kunda Pixie Fox o'z bellarini ko'z-ko'z qilgan holda pul ishlashni yo'lga qo'ygan. Uning aytishiga qaraganda topishi yomon emas. Unga suratga tushib belini ko'rsatgani uchun kompaniya oyiga 30 ming dollar to'larmish. Bunisiga nima deysiz? Qovurg'asiz 30 ming dollar. Kaliforniyalik Kaya Sisser sizni oldingilarga nisbatan ko'proq hayratlantirishi tabiiy. 23 yoshli bu qiz oyoqlarsiz genetik buzilish oqibatida yuz beradigan kasallik bilan tavallud topadi. Biroq bu uning irodasini sindira olmadi. Aksincha Kaya ayrim sog'lom kishilardan ko'ra yaxshiroq natijalarga erishdi. U model bo'lib suratga tushish bilan birga skateboardda uchish bo'yicha ham juda yaxshi marralarga erishdi. Buni esa o'zingiz guvohi bo'lyapsiz. So'ragan mavzularingiz yaqin kunlarda e'tiboringizga havola etilishini aytgan holda sizdan video yoqqan bo'lsa like bosishni so'rab qolamiz. Turfa olamda qoling, eng qiziq ma'lumotlar oldindan.